Chiroyli новостройка larning biridan, mikrorayon territoriyasidan 3 xonali kvartira qidirib yurgan mijozlarimiz uchun sizlarga 85 metr kvadratlik 3 xonali kvartiramizni taqdim qilamiz. Полноценный безглухой kvartira qidirib yurgan mijozlarimiz uchun maxsus. Ko'rishingiz mumkin. Asosiy kirish eshigimiz, kirishimiz bilan mana bu yerda chiroyligina прихожая qilingan va kattagina koridor zonamiz, chiroyli зеркало, mana bu освещение plafonlarga ham alohida e'tibor bersangiz bo'ladi va marhamat, mana bu esa bizda zalimiz. Judayam chiroyli, mana bu yerda мягкий mebel qilingan, konditsioner, mana bu yerda orqamizda televizorlargacha tayyor qilib qo'yilgan. Полный картинка chalar, parda, gilam, lyustra va keling, mana bu esa bolalar xonasi, ikkita односпальный кровать, ikkita o'zini встроенный shkaflari bilan dars qilish uchun ham joy bor, radiator отопление sistemasida isitiladi. Va keling, mana bu esa bizda kattalar uchun спальный zonamiz. Marhamat, двухспальный кровать, ikkita тумбочка lari bilan, mana bu tomonda shifoner, TV zona va balkon zonasi ham mavjud. Закрытый balkon, ochiq balkon emas va ko'rishingiz mumkin, mana bu yerda esa bizda ayollarimiz uchun кухня, столовая zona, o'tiradigan zona qilingan, chiroyli зеркало tashlagan va кухонный garnitura barcha qulayliklarga ega: холодильник, мойка, kir yuvish mashinasi, gaz plita, вытяжка, двухконтурный котел, отопление sistemasi ham mavjud va alohida joy olgan санузел larimizga marhamat. Bu yerda bizni санузел imiz, vanna, раковина o'rnatilgan va mana bu yerda esa unitaz. Bu yerda ham mabodoga xohlovchilar uchun aytgancha unitaz uchun joy ham tashlab o'tilgan. Xohlasangiz, yana bitta unitaz qo'ysangiz bo'ladi. Kvartiramiz 89 ming AQSh dollari стартовый narxda. Kimga shu kvartiramiz qiziq bo'lsa, raqamimizga murojaat qilib, aloqaga chiqaverishingiz mumkin.